Davom etamiz. Yo'llar, ko'chalar avtotransportlar bilan to'la. Natijada shaharlar markazlarida tirbandliklar jiddiy muammoga aylanib, tezkor yechimlarga ehtiyoj kundan-kunga ortib bormoqda. Avtomobillarni belgilanmagan joylarda tartibsiz qoldirib ketish oqibatida esa ba'zan tez yordam, o't o'chirish mashinalarining yo'llari berkilib qolib, insonlar jabr ko'rishmoqda. Ushbu tirbandliklarni bartaraf etish, ham shaharlarimizga qulaylik yaratish uchun esa taklif va tavsiyalar yo'q emas. Navbatdagi lavhamizda shu haqida so'z boradi. Birgina Toshkent shahrida kuzatilayotgan 10 ballik tirbandlik holatlari biroz kamaygan bo'lsa-da, ushbu masala hali kun tartibidan tushgani yo'q. Ayniqsa kunning tig'iz paytlari shaharning bir qator ko'chalarida turda qator tirbandliklar kuzatilib turibdi. Boz ustiga yo'llardagi muammolar yoki ayrim fuqarolar tomonidan avtomobillarni ko'chalarga tartibsiz qo'yib ketishlari natijasida tez tibbiy yordam, yong'in xavfsizligi, qutqaruv va favqulodda gaz xizmatlarining o'z vaqtida aytilgan manzilga borib holatni bartaraf etishlariga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Qanchadan qancha murojaatlar, iltimos va ogohlantirishlarga qaramay, ushbu jiddiy masalaga befarq bo'layotganlar afsuski oramizda bor. Favqulodda vaziyat sodir bo'layotgan joyda fuqarolarga jabr yetib qolishi mumkin. Chunki har bitta yong'inda, ko'ngilsiz hodisada har bitta soniya ham bizlarga juda muhim sanaladi. Chunki bizlarning yong'in qutqaruv texnikamizi qism hududidan bir daqiqaga qolmasdan chiqib ketib, o'tilgan manzilga har bitta kilometrda har bitta daqiqa muhim hisoblanadi. Shuning uchun fuqarolarimizdan shuni so'rab qolardikki, o'z mahallalariga, yo'llarning chetiga avtomobillarni, ya'ni transport vositalarini qo'yib qo'ymasdan, yo'llarni to'sib qo'ymasdan imkon darajasida masjidlarga ibodat qilishga piyoda borishlarini so'rab qolardik. Ramazon oyi mehr-muruvvat, xayr-saxovat qutlug' oydir. Ushbu oyda qilingan ezgu amallar, savobli ishlarning rag'bati boshqa oylarga nisbatan yuqoridir. Barcha masjidlarda yurtdoshlarimiz bir oy davomida taroveh namozlarini o'qishadi. Ularga sharoit yaratish maqsadida ayrim masjidlar atrofidagi katta yo'llar kechki vaqtlarda transport vositalari harakati uchun yopiladi. Bu vaqtda esa ba'zi namozxonlar mashinalarini ko'chalarga qo'yib ketishadi. Qo'yib qo'yishyapti, sig'imaydi boshni. Bir-biriga yo'l berib o'tguncha vaqt ketyapti. Katalka sig'imaydi, katalka. Kasal ortishga 9 sochki domitiydi katalka. Yashil miyaqki dasigalarimiz bor, o'shani ortib tushamiz. O'shancha mashina iloj bo'lsa qo'yishganda chiroyli qilib, parkovka qilib, birovga mushet qilmagan qilib qo'ysa zo'r bo'ladi. Bizga ham yaxshi bo'ladi, tez yetib borardik kasalligi. Qo'shish mumkin, ayrim holatlarda yurtdoshlarimizning masjidlar atrofidagi kichkina ko'chalarda mashinalarini qoldirib, yo'llarni to'sib qo'yish holatlari ham sodir bo'lgan va shu orqali ana shu yo'llardan maxsus transport vositalari tez yordam yoki favqulodda vaziyatlar vazirligining maxsus transport vositalarini erkin yurishiga xalaqit qilgan. Yurtdoshlarimizdan iloji boricha taroveh namoz vaqtlarida masjidlarga piyoda borishlikni tavsiya etamiz va ana shu yerda xizmat olib borayotgan ichki ishlar xodimlarining qonun talablariga amal qilgan holatda kirib namoz o'qishlarini tavsiya etamiz. Shunday paytlar bo'ladiki, bir daqiqa ham insonning hayoti uchun muhimdir. Agarda ko'chani 2 yoki 3 emas 10lab mashina to'sib qo'ygan bo'lsa-chi, unda nima bo'ladi? Hattoki ko'plab chaqiruv va ogohlantirishlarga qaramasdan bee'tibor bo'layotganlar bor. Ayniqsa Toshkent shahrining ayrim mahallalarida o'zboshimchalik bilan yo'llarni to'sib olganlar tufayli tez tibbiy yordam, yong'in xavfsizligi xizmatlarining ishiga salbiy ta'sir ko'rsatib kelmoqda. Shunday ekan, yurtdoshlarimizning taroveh namozlariga piyoda kelishlari har tomonlama maqbul ish bo'ladi. Aslida masjidga piyoda kelishning savobi ko'p emasmi? Albatta, bu oyni munosib kutib olishda ba'zi tartib qoidalarga rioya qilishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Jamoatga keladigan barcha yurtdoshlardan iltimos qilib qolardikki, masjidga uylari yaqin bo'lgan kishilar mashinalarni uyda qoldirganlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki masjidlarga yurib borishda alohida daraja, alohida savoblar va'da qilingan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam quyidagicha marhamat qiladilar. Agar Ramazon kirib keladigan bo'lsa, jannat eshiklari lang ochiladi, do'zax eshiklari berkitiladi va bu bilan bir qatorda shaytonlar ham kishanband etiladi. Demak, bu oy imkoniyat oyi, bu oy taqvo oyi, Qur'on oyi. Mana shunday mu'min musulmonlarga rahmat, mag'firat oyi mehmon bo'lib turgan bu oyni Alloh taolo hammamizga qadrli qilsin. Ramazon oyi mu'min musulmonlar mushtoqlik bilan kutadigan oydir. Kuni kecha davlatimiz rahbarining e'lon qilingan qarorida ham xalqimiz uchun ezgulik, birdamlik, oliy janoblik va shukronalik timsoli bo'lgan qutlug' Ramazon oyini munosib kutib olish va yuqori saviyada o'tkazish
dini, marifi, madani qadriyatlarimizni asrab avaylash, shuningdek ulug'lash kerakligi aytib o'tilgan. Dar haqiqat yuqoridagi fikrlardan xulosa shuki, sizning bugungi qilayotgan har bir yaxshi ishingiz, amalingiz boshqalarga ham yaxshilik olib keladi. Yurtdoshlarimiz ushbu muqaddas oyda tarovih namozlariga piyoda kelib, boshqa davlatlarga ham namuna bo'la oladi degan umiddamiz.